Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibatu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm aziz mümin Müslüman birodarlar. Mana bu ay Recep ayı. Recep ayida ko'proq savob ishlarni qilishligimiz kerak bo'ladi. Biriga 700 derecagacha Alloh taolo ajr savobni ko'paytirib beradigan oy. Shuning uchun azizlar bir hadis keltirmoqchimiz. Ihson, infoq haqida, sadaqa haqida bir hadis keltirmoqchimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Inna lillahi aqwaman ihtassahum bin ni'ami limanafi'il ibadi yuqirruhum fiha ma bazaluha fa iza mana'uha naza'aha minhum fahawalaha ila ghayrihim. Alloh taolo bir qavmga o'z ne'matlarini boshqa muhtoj bandalariga infoq qilishlari uchun berib qo'yar ekan azizlar. Ular o'sha ne'matlarni muhtoj va haqdorlarga berib borsalar, Alloh ularning ne'matlari ichida qoldiraverar ekan. Agar bermay qo'ysa-chi, ular agar bermay qo'ysa, Alloh taolo ulardan bu ne'matlarni tortib olar ekan va boshqalarga berib qo'yar ekan. Azizlar, shuning uchun mana bu Rajab oylarida ko'proq karrot ihsonlarni berishlikka odatlanaylik. Agar ilojimiz yetmasa, shirin so'z bilan bo'lsa ham, birovlarning og'irini yengil qilishlik bilan bo'lsa ham, ko'chadan bir insonlarga zarar beradigan narsalarni olib tashlash bilan bo'lsa ham, yaxshi amallarni ko'paytiraylik. Oxiri davona anilhamdulillahi robbil alamin.